Qadrli obunachilar, sizlarning e'tiborlaringizga Labo taqdim etamiz. Ushbu Labo avtomobilimiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan, yaxshi holatda, kraskasi toza. Xo'p, yangi metan gaz balon qo'yilgan, kraskasi toza, tentlarga ruxsatnomasi bor. 4 ta 13 razmerdagi yumshoq balonlar qo'yilgan, holati yaxshi. Yurgan kilometri 166.400 km yuribdi. Magnitofon, CD holatlari yaxshi, barlari, tomlari, oyoqdagi ko'priklari bor. Va mana ko'rishlari mumkin. Atbatiga, chaqa-chuqalariga kraska ozgina sepilgan ekan. Temir metan gaz baloni bor, yangi qo'yilgan va mana ortdan ham ko'rinishi. Tentga ruxsati bor, qadrdonlar. Bemalol xohlasa tent bilan, xohlasa tentini olib tashab ishlatish mumkin ekan. 2019 166.000 km yurgan. Xo'p, aka endi narxi necha pul deyapmiz? 6dan tushib beramiz bugungi bozorda. $6.000 $6.000 kam bor. 5,5 realni bo'lgan. Aha. Ustiga qo'shilsa beramiz. 5,5 ga qo'shilsa berasiz. Ha, qo'shilsa beramiz. O'shanga bermaysiz aka, obunachilar. Yo'q, shepa mana 4 ta yangi balon ham qo'yib qo'ydik-da, o'zimiz. Oyog'i chatag'ida o'zi. Vol. 88lik, 88lik, 625, 21. Keyin yana 20 ga 21 uyda ham bor Labo. Labo. Ha, uni narxini telefonda gaplashaveramiz. Bo'ldi. Labo ishqibozlariga shu videoni tashab qo'yamiz. Akamizga telefon qiling, yana Labolar bor ekan. Batafsil ma'lumotni akamiz o'zlaridan olishlari mumkin. Bekorchilar qilmasin, ayting. Bekorchilar telefon qilmasin ekan. Realni oladiganlar 24 soatmi? 24 soat. Kecha asar 1-2 da qilmasin. Ha, kechqurun uxlayotganda keyin qilaversin. 8 dan 10 gacha. Ha, 8 dan 10 gacha realni oladiganlar telefon qilaverar ekan, ha? 1-2 da. Ha, endi ashunaqada. Rossiyadan qilib. Telefon qilinglar, qadrdonlar, batafsil ma'lumot. Alangali salom duoring. Abduvaliga ham salom deng. Gapiring. Ayting. Abduvaliga salom. Abduvaliga salom qo'ying. Abduvali? Rossiyadami? Ha, Rossiyada. Ketdimi? Abduvali aka sizga salom aytyapti akamiz. Telefon qilinglar, qadrdonlar, batafsil ma'lumotni akamiz o'zlaridan olishlari mumkin. Qadrli obunachilar, sizlarning e'tiborlaringizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi MX variantdagi Staloy Svetdagi Matiz taqdim etamiz. Kraskalari qanaqa edi aka? 100% bor. Ikki eshikdan bitta qanotda bor. Ikkita eshikda bitta qanotda kraskasi bor. 2010da. Xo'p, rasxodlarchi aka? To'rtta yangi archa balonchi g'ol bo'ldi, qimmatdan qadar qo'ydik. Motor rasxodi yo'q. Oho, motor. Joylari katta. Metan gazi bor. Rasxod yo'q. 4 ta yumshoq yangi balon qo'yilgan. Tonirovka bor. Shumkalari bor. Xo'p, qancha yurdi aka? 242.000 km yurgan. Oho, bunaqangilari ham bor ekan. Kondisioner. Bez kondisionermi bu aka? Bu gidrolika. Gidrolika bez kondisioner. Mana shu kondisioner endi. Xo'p, rasxodlar yo'q, holati yaxshi. Yuqorida shoxlari bor va ortidan ham ko'rinishi. 2010-yilda ishlab chiqarilgan, ikkita joyda kraskasi bor. Rasxod yo'q, narxi 3300 dan beramiz. $3300 kam bor. Bozor qilishdim. 28 ga beramiz. 28 ga berilmadi. Variantga barterga iloji bormi? Barterga bor. 15-20 kun turib beramiz variant. 15-20 kunga variantga iloji bor. Telefon raqami berib qo'ying. 77lik 013 84 41 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni akamiz o'zlaridan olishlari mumkin. 2010-yilda ishlab chiqarilgan MX variantdagi Staloy Svetdagi Matiz avtomobili. Qadrdonlar, navbatdagi Matiz avtomobilimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan Shampanskiy Svetdagi Matiz avtomobili MX variantda. Xo'p, kraskalar. Kraskalar petnolari bor, kalinkalari bor. Kalinkalarda petnosi bor. 2009. Rasxodlar. Rasxodi yo'q. Motor qilingan, to'rtta balon yangi. To'rtta balon yangi, motor qilingan. Metan qilingan, metani bor. Metallar qo'yilgan. Qayerdagi mashina shep? Balon holatlari yaxshi. Farg'ona shahrining mashinasi, yuqorida shoxlari bor, tonirovka. Xo'p, yurgan kilometri to'xtab qolibdi-ku, motor qilingan, lekin rasxod yo'q. Xudo xolasa rasxod yo'q. Bitta oldin linoleumlari bor, sidinda chexol. Farg'ona shahrining mashinasi va ortidan ham ko'rinishi. Temir metan gaz baloni bor, kolonkalari, Kenwood, pol holatlari.
Xo'p, yaxshi holatdagi Matiz avtomobili shampanskiy sveta metan gazlari qo'yilgan, motor qilingan, rasxod yo'q. Gidrolika, Gidrolik MX to'rtta balon yangi. MX va yon tomondan ko'rinishi gidrolika. Xo'p, endi narxi necha pul deyapsiz? 3200 dan tushib beramiz. $3200 kam bor. Bozor qilishdimi? 2,5 ga o'lam? Yo'q, 28 ga bermadi. 28 ga bermadingiz. Telefon raqamingiz 94lik 762 64 34. 64 34. Raqamiga telefon qilib, batafsil ma'lumotni akamiz o'zlaridan olishlari mumkin. 2009-yilda ishlab chiqarilgan shampanskiy svetdagi metan gazlari qo'yilgan, ikkita joyda petnosida Petnolari bor. petnolari bor, kalinkalarda petnolari bor, Matiz avtomobili. Raqamiga telefon qilinglar, qadrdonlar batafsil ma'lumotni akamiz o'zlaridan olishlari mumkin. Qadrli obunachilar, navbatdagi Matiz avtomobili 2009-yilda ishlab chiqarilgan Stalnoy Svetda Prostoy Matiz avtomobili. Aka, kraskalari qayerda endi bu? Kraskasi tomdan pastda sanaverasiz aka, bir qop temirga. Tomdan pastda kraska, Oldi orqasi pechat mashina. oldi orqa butun. Prostoy, Benzinda yurgan mashina. gaz qo'yilmagan. Umuman qo'yilmagan. Hop, benzinda yurgan mashina. Bor shumka pultlarigacha bor. Qancha yurdi? 164 ming. Rasxod yo'q, ama to'g'ri. Umuman rasxod yo'q. Yurgani halol. Halol. 2000 necha dedingiz? 8 mi? 2009. Balon holatlari yaxshi, Prostoy. Qo'liklari yangi qilingan. Eshikda qulp Monitor uchun buyurlar. uzr olmas. Siz ham uyg'otib berdingmi? Yo'q. Prostoy. Xo'p, 164 ming yurgan kilometri, magnitofon, sidinda chexol, barlari bor. Oho, zo'r qilib bezatib qo'yibsiz va va ortidan ko'rinishi. Zapaskalargacha ko'rsatadi. Kolonkalari bor, zapaska balonlarigacha bor ekan. Mana. 2009 rasxod yo'q ekanda, holati yaxshi. Minadi xolos. Prostoy. Narxi necha pul deyapsiz? Aka, minadigan odam sizni podpисчалыгingizdan kelsa, Aha. 2600 ga bitta propan bosib beramiz. O'zimizning yonimizdan qo'shib. O, gap yo'q. Zamondoshim kanal nomini aytsa, qilib berasiz, xudo xolasa. Zamondosh? Ha, zamondoshim kanali. 2600. 2600 ga bo'ladi. Bitta propan bosib beraman o'zimning yonimdan. Gap yo'q. Variantga bartergachi Barterga endi qilmaylik, endi sotaveraylik. sotasiz. Iloji bo'lsa naqdga. Endi iloji bo'lsa, Bunisi ham sizdan? bunisi ham mendan. Bu necha yili? 2009 bu ham. Navbatdagisi akamizdan 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lux konditsioner. Yo'q, beskansalar lux. Lux bez konditsioner. Kraskalari qanaqa? Kraskalari bu ham tomdan pastda aka. Tomdan past kraska. Rasxod yo'qmi aka? Umuman rasxod yo'q. Motordan 4-kun avtotkadan chiqdi bugun. Aha. Gazlari bor ekan, metan gazlari qo'yilgan. 65 talik. Gidrolika MX variantidagi Matiz avtomobili. Bu qayerdagi mashina aka? Farg'ona shahrida mashinasi. Balon holatlari yaxshi bor. Dubaydagi Shumkasi yo'q, tonirovkasi bor. Va mana linolumlari bor, sidinda chexol, bar. 114 ming yaqinda apkatkadan chiqqan. Farg'ona shahrining mashinasi va o'rtada go'sht. O, filtr kolonkalari bor, hamma yoq ishlaydi. Temir metan gaz baloni bor. Yaxshi. Bunisining narxi necha pul endi aka? Bu necha deyli? 2009. 2009. Necha pul deyapsiz narxini? Bu ham 3000 dan tushib beraman. $3000 kam bor. Ham bor. Kraskasi polni ichiga o'tmagan. Telefon raqam berib qo'ying aka kelasiga. 77lik 77lik 296 296 32 31. 32 31. Islomjon Qoratepa. Islomjon aka, Qoratepa. Raqamga telefon qilib qadrdonlar batafsil ma'lumotni akamiz o'zlarida olishlari mumkin. Ikkita Matiz avtomobili akamizdan ekan. Telefon qilib, xudo xolasa barakasini bersin. Qadrli obunachilar, navbatdagi Matiz avtomobilimiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, kraskalari. Kraskalari o'ynaydi past, aylanib chiqilgan bir chitirga petno hisobida 40% kraskasi bor. 2010. Prostoy, Yo'q, Polux. Polux. Gazlar qo'yildimi, shef? Gazlar qo'yilgan. Metan gazlari qo'yilgan ekan. Rasxodlarchi motorda? Rasxod yo'q. Motor rasxodi yo'q. Qancha yurdi? 198 ming yurgan. 198 mi yurganmi? Balon holatlari yaxshi. Va salon holatiga keladigan bo'lsa, oyoqdagi ko'briklari bor, sidinda chexollari bor. 198 ming kilometr yuribdi qadrdonlar, magnitofon. Xo'p, holati yaxshi. Va ortidan ko'rinishi.
Temir metan gaz baloni bor. Pol holatlari ham yaxshi ekan. Tomdan pasti yengil asvejit qilingan ekan va yon tomondan ko'rinishi. 2010 akaning narxi necha pul deyapsiz? 300 dollar beramiz aka. 3300 dollar kam bor. Kami bor. Chutpasi yetadimi? Bitadi. Xudo xolasa. Xudo xohlasa. 3300 dollar kam bor. Telefon raqam. 95lik Aha. 643 Aha. 86 87. 643 86 87. 7 ga aloqaga chiqish o'rinli. Raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni akamiz o'zlaridan olishlari mumkin. 3300 dollar kami bor. Qadrli obunachilar, sizlarning e'tiborlaringizga navbatdagi Matiz Best taqdim etamiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Aytaveraymi? 270 ming yurgan. 270 ming yurgan. Daskalari betida bor. Aha. Motor korobka hadolari chotki. Kansaner ishlab turibdi. To'rtta baloni yangi shumkalari bo'lgan. Aha. Metan Aformit qilish kerak. Propan. propan. Rasxoti yo'q motorda? Yo'q. Hamma yo'q joyda. Lux kansaner. Aha. 2010-cha. Aka, dokumentda muammo yo'q, ha? Yo'q. Nomiga o'tadi faqat. Nomiga o'tadi. Biroz dokument bo'ladi. Aha. Balon holatlari yaxshi. Shumkalari bor, yuqorida shoxlari bor, tonirovka. Magnitofon sidinda chexollari bor, linoleumlari bor. Matiz Best avtomobil 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Va ortdan ko'rinishi. Xo'p, narxi necha pul aka endi? Bo'l. Propan gaz qo'yilgan tabletka. O'sha nomiga olsa arzonroq qilib beraman. Nomiga o'tsa. Ha, 3000 qildi bozor. Aha. 3000. Ha, 1-200 dollar qo'shsa beraveraman. 200 dollar qo'shilishi kerak. 3000 dollarga qada dollar, 1-200 dollar qo'shilsa berib yuboraman deyapti. Buni variantga barterga iloji bormi aka? Faqat naqdga. Endi yaxshiroq mashinaga buni berib, nomiga o'tkazib, ustidan gaplashamiz. Gapirlar. Telefon raqami berib qo'ying. 91lik 91lik 667 667 1545. 1545. Raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni akamiz o'zlaridan olishlari mumkin. Qadrli obunachilar, sizlarning e'tiborlaringizga MX variantdagi H9 dan maloshniy rangisidan taqdim etamiz Matiz avtomobilini. Xo'p, ushbu Matiz avtomobilimiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Motorlarni bitta ko'rsatib o'tamiz. Propan gazlari qo'yilgan ekan. Lux konditsioner, gidrolika va yon tomondan ko'rinishi. Charmxo, yumshoq balonlar qo'yilgan. Tonirovkasi bor, shumkasi yo'q. Xo'p, aka endi 2012 yurgan kilometri 118 ming kilometr yurgan magnitofon. Rasxotlar yo'q motorlarda. Hamma yo'g'i zo'r. Hamma joy chotki, oladi minadi. Barlari bor, linoleumlari bor, ko'briklari bor. Pultlari ham bor. Pultlarigacha bor ekan. Yaxshi. Propan ekan aka. Va ortidan ko'rinishi. Tabletga propan gazlari qo'yilgan ekan. Yaxshi holatdagi Matiz avtomobili, qadrdonlar. Aka, kraskasini qanaqa dedi? Bitta eshigida petnosi bor. Bitta eshikda petnosi bor. Qolgan joyi toza. 2012 yaxshi. Narxi necha pul deyapsiz endi? 4000 dan tushib beramiz. 4000 dollar kam bor. Kecha baland emasmi aka? Endi so'ra kelishamiz. Bozor qilishdim. Qancha? 34 qilishdi. 30 ga bermadingiz. 4000 dollar kam bor, 3400 dollarga bermabdi ekan. Buni variantga barterga iloji bor? Iloji bo'lsa naqd. Iloji bo'lsa naqdga. Telefon raqamingiz? 91lik 91lik 108 108 72 77. 72 77. Raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni akamiz o'zlaridan olishlari mumkin. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Aka bozoringiz bersin. 2012-yilda ishlab chiqarilgan H9 maloshniy rangdagi Matiz avtomobili. Telefon qiling, Xudo xolasa barakasini bersin. Biz syomkalarimizda davom etamiz, qadrdonlar. Qadrli obunachilar, navbatdagi Matiz avtomobilimiz MX variantda 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Rasxotlar. Rasxot ishxona, rasxot yo'q, Xudo xolasa. Kraskasi toza 2012. Metan gazlari qo'yilgan. Lux gidrolika. Lux gidrolika MX. MX. Qancha yurdi? 250 ming yurgan. 250 ming yurgan. To'rtta yumshoq balon qo'yilibdi. Metan gazlari qo'yilgan, motorda rasxot yo'q, 250 ming kilometr yurgan yangi balonlar. Holatlari yaxshi. MX variantdagi Matiz avtomobili 256 ming. Matizda yurgan kilometri, magnitofon, sidinda chexol, linoleumlari bor va ortidan ko'rinishi.
Kraskasi toza ekan qadrdonlar. Salnoy Svetda tiniq holatdagi Matiz avtomobili. Aka narxi 4000 ozgina o'tib beramiz. $4000 kam bor. Qancha qilishdi? So'rashyapti, hali bir yaxshi yopish lazım. $4000 kam bor. Bunisi Bu 17. 2017. Hop, kraskalari. Kraska bitta detal, bitta eshikda bor yuzak. Bitta detalda kraskasi bor 2017. Qancha yurdi? 190. 190 ming yurgan. Rasxod yo'q. To'rtta balon ham. Gidralika Lux Gidralika. Lux Gidralika MX variantdagi magnitofon oldi ochiq ekan. Millionlari bor. Sog' bo'ling. 2017 metan gazlar qo'yilgan. Mana ko'rishlaringiz. Rasxodlar yo'q ekan motorlarda. Yo'q, xudo Qancha yurdi dedingiz? 190. 190 ming kilometr yurgan va mana yon tomondan ko'rinishi. 2017 narxi qancha bu? Buni 4,5 ming ozgina o'tib beramiz. Oho, $4500 kam bor. Oho, yili ham o'xi buni 17 bu. Gap yo'q. Bir Matiz minaman deganlarga-da endi. Mazza qilib. Mazza qilib minaman. Hop, $4500 kam bor 2017. Navbatdagisi 2016. 2016-yilda ishlab chiqarilgan Matiz Best. H9 konditsionerli. Mhm. Kraska ikkita detal. Propan metan qo'yilgan, rasxod yo'q-a? Rasxod baholasa, asha metanni quyib minsa bo'ldi. Quyib ham bermaysizmi? To'rtta balon. Narxi olsa bir marta $1 beradi. Eshiklar Shumka qilingan polni eshiklari, to'rtta yuqorida shoxlari bor, linoleumlari bor. Magnitofon, sidinda chexol, ko'briklar bor. Aka qancha yurdi bu? 177 ming. 177 ming kilometr yurgan va ortidan ko'rinishi. Kraskasi qanaqa edi? Ikkita detal. Ikkita detallar. Xo'p, narxi necha? balon. Narxini buni ham 4,5 ming o'tiraveramiz. $4500 kam bor. Necha 16 mi necha edi? 16. 16-yil $4500 kam bor. Telefon raqam bittami hammasi? Ha? 91lik 91lik 659 659 4,7. 659 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumot akamiz o'zlaridan olishlari mumkin. Matiz Best MX variantdagi H9 Matiz avtomobili akalarimizdan telefon qilib batafsil ma'lumot o'zlaridan olishlari mumkin. Qadrli obunachilar, navbatdagi Matiz avtomobilimiz 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, ma'lumotlar aka, kraskalari. Kraskasi kapot qanat, u boshda oldida petnosi bor. Qancha Hamma yurdi? yaxshi, 239 ming yurgan, yangi tablo qo'yib qo'yilgan, terilgan, chiroyli tablolar. Tayyor metallari bor, bezinda yuradi, chexol, polis, kolonka, magnitofon hamma yo'g'i bor. Hali o'ylari yurib turishlari zo'r. Gidralika, Lux, Gidravlika, konditsioner hamma yo'g'i bor. H9. Aka qayerdiki bu? Tashlarda mashinasi. Metan gazlari qo'yilgan, motorda rasxod yo'q. Lux konditsioner degan Matiz avtomobillari shu bo'ladi. Va yon tomondan ko'rinishi to'rtta yaxshi balon qo'yilgan ekan. Shumkalar yo'q, tonirovkasi bor. Linoleumlari bor, sidinda chexol. Tablo terilgan ekan, 239 ming kilometr yurgan magnitofon. Holati yaxshi. Va ortidan ko'rinishi. Xo'p, aka endi narxini necha pul deyapmiz? 2008. Yaxshi holatdagi Matiz avtomobili. 3100 dan tushib beramiz aka, siz obunachilaringizga. Gap yo'q. $3100 kam bor. Variant Siz gap. nomingizdan kelishsizmi? Variantga ham beraveraman aka, siz hurmatingizdan. Gap noldan bo'lam? Yo'q, noldan. Noldan bo'lmaydi. Qadrli obunachilar, Zamondoshim kanalining nomini aytsalaring sizlarga xudo xolasa hech kim qilib bermagan narxda yo'lida qilib beradi akamiz, xudo xolasa. Bozorda 2600 ga bermadim aka, ozgina qo'shilsa berib yuboraman bo'pti. Ana aka, Zamondoshdan telefon qilyapti bizga ko'rib desa bo'ldi aka. Gap yo'q. Telefon raqamingiz 94 003 0903. 0903. Raqamiga telefon qilib qadrdonlar batafsil ma'lumot akamiz o'zlaridan olishlari mumkin. Telefon qilib kanal nomini aytish eslaridan chiqmasin. Sizlarga bonuslari bor. Qadrli obunachilar, sizlarning e'tiborlaringizga syomkalarimizni Sparklardan davom ettiramiz. Taqdim etmoqchi bo'lgan Spark avtomobilimiz 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi aka? Kraskasi toza aka. Kraskasi toza. 180 ming yurgan. 180 ming yurgan 2016. Pozitsiyaga? Ikkinchi pozitsiya aka. Ikkinchi pozitsiya. Qayerdagi mashina aka? Qo'qondagi aka. To'rtta yaxshi balon qo'yilgan ekan, yumshoq, charimxo balonlari, holatlari yaxshi. 4-paketli metan gazlari qo'yilgan.
abezlari bor. Va yon tomondan ko'rinish Qo'qonda mashina. Aka tirikchilikdagi mashina 2016. Va mana ko'rishlari mumkin linoleumlari va ko'rishlari mumkin ko'briklari bor. Sizning holatlari yaxshi. Barlari, magnitofon va akvaprintlari ortidan ko'rinishi. Qo'qonda mashinasi ekan qadrdonlar. Bitta temir metan gaz ballonlari bor ekan. Xo'p. Aka kraskasi qayerda edi? Toza aka. Kraskasi toza edi. 2016-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomobili. Xo'p, akin narxi 6400 dan tushib beramiz. $6400 kam bor. Bozor qilishdim. Oltin pasta bitta. 58 qilya, 58 59 qilishdi. Oltin pasta bitta. Yo'q aka, 6 ga qo'shilsa beramiz. 6 ga qo'shilsa beriladi. Telefon raqam 90 629 90 629 88 87. 88 87. Raqamga telefon qilib batafsil ma'lumotni akamizni o'zlaridan olishlari mumkin. 2016-yilda ishlab chiqarilgan kraskasi toza, ikkinchi paysa Spark avtomobili tayyor holatda ekan. Qadrli obunachilar, avtomat korobka Spark so'ragan obunachilarimiz uchun taqdim etamiz. Xo'p, aka yillari ma'lumotlarini bir aytib berasiz endi. Sizdanmi? Ha, 14-15 yili. 14 ga 15. Aha. Avtomat korobka. Avtomat korobka. Hop, 5,5 ming kami bor. 5,5 ming kam bor. Kraskalari. Va orqasida bor. Orqasida kraskasi bor. Benzin bakda oldida. Aha. Metallari bor-a? Metallari bor. Xo'p, bitta oldin ochib berasizmi aka? Bitta ko'rsatib o'tamiz. Avtomat korobka 2014 midi? 2014-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomobili, balon holatlari yaxshi. Bitta motorlarni ko'rsatib o'tamiz. Metan gazlari qo'yilgan. Abezlar yo'q, metan gazlari qo'yilgan. Koreyskiy motori, eski motordan? Ha, eski motor. Eski motor, koreyskiy va yon tomondan ko'rinishi. Yuqorida shoxlari bor ekan. Shumkalari yo'q, avtomat korobka, ko'briklari bor, sidinda chexol, magnitofon, yuqorida video registrator va ortidan ko'rinishi. Temir metan gaz baloni bor, qadrdonlar, zapaska balonlari ham joyida ekan. Xo'p, 2014 avtomat korobka. Aka qancha yuruvdi? 177 177 ming kilometr yurgan. Narxi $5500 kam bor. 5 pasta bitadimi aka? 5 pasta yo'q. Bitmaydi. Telefon raqam berib qo'ying. 90lik 90lik 273 273 88 89. 88 89. Raqamga telefon qilib batafsil ma'lumotni akamiz o'zlaridan olishlari mumkin. Qadrli obunachilar, navbatdagi Spark avtomobilimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan 3-paysa kraskalari. 30% kraskasi bor. 2014 3-paysa. Xo'p, aka rasxodlarchi, motor hadovoylarda baloni ozgina ishlayapti. Nima deysiz? Rasxod yo'q. Bitta ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, metan gazlari qo'yilgan, abezlari bor. Rasxod yo'q. Qancha yurdi? 300 ming yurdi. 300 ming kilometr yurgan. 2014 va yon tomondan ko'rinishi. 8 diska balonlar qo'yilgan ekan. Yaxshi tonirovka bor, yuqorida shoxlari bor. Linoleumlari bor, kobri bor. 300 ming kilometr yurgan, magnitofon, monitor qo'yilgan ekan, qadrdonlar. Barlari bor. Havo mexanika. Linoleumlari bor ekan. Va ortidan ko'rinishi. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomobili. Kolonkalari bor ekan, temir metan. Skotch balon ekan, qadrdonlar. Va mana ko'rishlari mumkin. Skotch balonmi bu aka? Skotch balonmi? Skotch balon, temir skotch, metan gazlari qo'yilgan ekan. Aka, endi narxi qancha deyapsiz? 2014.
Kraskasi Belgi 30% kraskasi bor. 5200 dollar kam bor. Ha? 5200 dollar kam bor. Variantga barterga bo'ladimi? Shu 3200 puli bor ya kelishadi. 3200 puli borga kelishiladi. Telefon raqam berib qo'y aka. 90lik 161 81 18 161 81 18 raqamga telefon qilib batafsil ma'lumotni akamiz o'zlaridan yana olishlari ham mumkin. Qadrli obunachilar, sizlarning e'tiborlaringizga syomkalarimizda Damaslardan davom ettiramiz. Albatta kanalda yangi bo'lsangiz like tugmasini bosib obuna bo'lib qo'yish eslangdan chiqmasin. Sizlar uchun qo'ldan kelgancha Farg'ona moshina bozoridan syomkalarimizda davom etamiz. Taqdim etmoqchi bo'lgan Damas birimiz yili 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, aka kraskalari Kraska 50-60% kraskasi bor. Yurgani halol. Muz, korobka, hadovoy yaxshi. Rasxod qilmaydi aka. Mashina toza. Rasxodi yo'q. Rasxod yo'q. Qayerda kim? Minadigan onam shopir kerak. Shopir kerak. Balon ozgina ishlabdi. Tamirovkasi bor. Rasxodi bor ekan balonda. Linol bilan sidinda chexol. Bo'l. Asosan endi aka rasxodda motorda. Motor korobkada bo'ladi. Aha. Ular butun aka. Hamma yo'q butun sog'a aka. Ishlayveradi, rasxod yo'q. Bo'l. Metan gazi bor. Benzinda ham yuradi, metanda ham yuradi. Benzinda ham yuradi, metanda ham yuradi. Bo'l. Bitta polini ko'rsataylik-da. Pol holatlarini tanishtirib o'tamiz. Xo'p, Damas bir avtomobilimiz yili nechida aka? 2005. 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, pollari ham Pollar yaxshi aka, chirigan joylari yo'q, ha? Yaxshi. 2005-yilda ishlab chiqarilgan Damas bir avtomobili. Xo'p, akaning narxi qancha deyapsiz? Siz obunachilaringizga tushib beramiz. Narxini 3000 kami bor deyapmiz. Biz obunachilarimizga 3000 dollar kami bor. Ha. Buni bozor Bank qilish variantdan gaplashaveramiz. yo'llari bor. Endi ularni keyin telefon qilib bank variantlarini gaplashaverasizlar. Borgan variantga ham kelishaveramiz. 1000 dollar puli borga variantga ham gaplashaveramiz. Qancha muddatga? 2 oy uzog'i. 2 oyga uzog'i. Xo'p, keyingisi aka, Damas 1 bu ham 98-yil. 98-yilda ishlab chiqarilgan. Bunda rasxodlar aka, hadovoy. Rasxodi juda ko'p to'g'risi. Rasxodda mashina. 98. 1700. 1700 dollar. Rasxodi bor ekan, qadrlar. Endi bir aytib qo'ygan yaxshi to'g'risini aka. Balonlari 1700. Korobkada ishi bor. Korobkada ishlari bor ekan. Yaxshi. Bir ko'rib o'zlari yana olaverasiz ekansizlar, qadrdonlar. Rasxodi bor deyapti akamiz. Rasxodi bor. Narxi 1700 don beramiz. 1700 kam bor. Kami bor. Bo'l. Benzin ham yuradimi bu? Yuradi, benzinga ham yuradi, bunda ham metani bor. Metani bor, benzinga ham yuradi lekin. Yaxshi. Bu dokument Andijonniki, muammo yo'q. Aka, Zamondoshim kanali. YouTube Zamondoshim kanali. Bo'ldi, aka, qo'yamiz hozir hammasini. Akamizning navbatdagi Damas avtomobili, xo'p, buni yili? Buni yili 13. 13. Polni shumka. Bunga faqat bitta shopir kerak. Bu bilan shunga bitta shopir kerak mingani. Muz, korobka, hadov hamma yo'g'i chotki, minishga tayyor mashina. Benzinda ham yuradi. Yuradi. Kraskasini? Kraskasi 20-30% xolos. Rasxod yo'q. Yo'q, rasxod umuman yo'q. Balon holatlari. Yangi. Polni shumka. Shumka qilingan. Linol bilan sidina chexol bar. 237 ming kilometr yuribdi aka. Ha. Magnitofon tomlari Hamma yo'g'i tayyor. tayyor holatda 2013-yilda ishlab chiqarilgan. 7 ga qatnaganmi bu aka? Va mana temir metan gaz baloni bor. Va ortidan ham ko'rinish. Obunachilaringizga 1000 dollar puli borga variant bank kelishaveramiz. 1000 dollar puli borga. Ha. Naqdga. Naqdga 38 dan o'tib beramiz. 3800 dan tushib beramiz. 3800 dollar kami bor. Ha. 1000 dollar puli boriga variant yo'llari bor ekan, qadrdonlar. Bu ham o'sha 2 oyga variant kelishaveradi. 2 oyga. Xo'p, navbatdagisi 23 yili. bu 23. Xo'p, kraskalar. Kraskasi 5%. 5% oldi orqa butuni. Butun. Moz korobka hadovoy Chotki a'lo darajada.
2023 a? Ha, yurgan 141 ming. 141 ming kilometr yurgan. Balon holatlari yaxshi, shumkasi yo'q. Assalomu alaykum. Tonirovga ruxsat qanaqa? Yo'q, ruxsat. Ruxsat yo'q, ha? O, linoleumlar bor, sidin holatlari yaxshi, barlari. O 141 ming kilometr yurgan magnitofon, tom holatlari. Yaxshi. 20-30 foiz kraska oldi orqa butunmi aka? 5-10%. 5% deysiz buni, ha? Yo'q, butun buni. Temir metan gaz baloni bor. 5% kraskasi bor ekan qadrdonlar. Farg'ona mashinasi? Ha, Farg'ona. Qo'llari ham yaxshi. 23 aka. 23 narxi necha pul deyapsiz? 7000 nota beramiz aka. 23 $7000 kam bor. Aka chicha baland emasmi? Yo'q, nimaga? O'zi 25larni ham o'zi 8,5 ming 9 ming so'rashi. Yo'q, 25 deyapmi? Xo'p, 23 $7000 kam bor. Bu bozor qadrdonlar, hech kim o'zini aytganiga sotmagan. Xudo xolasa, ha? 1800 1,5 ming puli borga bankam bo'laveradi. 1800 1,5 ming puli bor ekan. Xo'p, keyingisi. Bu ham sizdanmi? Ha. Bu ham bizda. 23 da $7000 kami bor. Bunisini yili 98. 98. Yashil rangdagi Damas avtomobili, Damas 1. Kraskalari Kraskalari uniki ham 30-40%. 30 20%. 20% kraskasi bor. Yili Bu ham necha? polni shumka. Polni shumka yili necha des? 98. 98. Aka расход motor, ходовой, Toza. расход yo'q. Rasxot yo'q umuman. 2800 ga beradi. Bo'ldi. Hozir aka balonning holatlari yaxshi. Yangi balonga bir hafta bo'lgan yo'q. Aliyo. Bo'ldi. Linoleumlari bor, yangi balon qo'yilgan ekan. Yurgani 500 mingdan oshiqmi aka? 508 ming. Motor qilindimi? Yo'q. Motor qilingan yo'q. Yonimda turibdi, yonimda. Benzindan yuradi aka. Yuradi. Bundan yangi. Sidinlar yangi, balonlar yangi. Sidenalar 23 Damas sidenalar. 23 Damaz'da sidinlar ekan, pollari. Hamma yo'g'i butun. Yuqorida kolonkalari bor. Xo'p, aka endi narxi 3000 nota beriladi. $3000 kami bor. Ha? 3000 kami bor. Necha edi yili? 98. 98-yil, $3000 kami bor. Akalarimizdan 5 ta Damas bor. Telefon qilib, batafsil ma'lumot akamiz o'zlaridan olishlari mumkin. Telefon raqamingiz 95lik. 95lik 095 095 0546. 0546. Bittasini beraveramiz. Aytavering. 93lik 93lik 882 5058. 5058. Raqamiga telefon qilib, batafsil ma'lumot akamiz o'zlaridan olishlari mumkin. Albatta telefon qilgandan keyin kanal nomini aytish esingizdan chiqmasin, sizlarga bonuslari bor. Obunachilariga bonuslari ham bor. Gap yo'q. Kanal nomini aytinglar, bonuslarga ega bo'linglar, barakasini bersin kerak.